Ana biz yo'lga chiqdik, xudo xolisi. Okeanda bugun dam olish kunimizni o'tkazib kelmoqchimiz. Imonaxon o'zi bilan paqircha lopatkalarini olvoldilar. Qum o'ynagani, bu yangi uyimiz. Podyezdi, shunaqa katta, mana bu yerda. Har bitta uyni o'zini pochta qutisi bor, ichiga xat qo'yib ketadi. Kattaroq kelgan pasilkalarni esa mamdo yerga qo'yib ketadi. Har kim o'zini familiyasini ko'rsa, o'zinikini uyiga olib ketadi. Sekin-sekin tush qizim. Xudo xolisa hali uyni ham chiroyli qilib obzor qilaman bu podyezimiz. Sekin, eshigi juda ham og'ir ochish qiyin. Shoshma, o'zim ochaman. Navbatdagi videomga xush kelibsizlar. Instagramda hamma qizim, uni aqibatdir. Imonaxonam gaplashmoqchi. Ana, assalomu alaykum. Hay, qigim. Hay. Uy jonim, sizlarga chao qilyapti qizim. Dam olish kunidan olinadigan videomizga xush kelibsizlar. Bugun xo'jayinimlar dam olish kuni bo'lgani uchun biz okeanga olib chiqyaptilar. Oilaviy okeanda kun mobaynida quyosh ostida suvda cho'milib, maza qilib, maroqli hordiq chiqarish uchun Instagramdan kuzatadiganlar biladi, hozir ozgina allergiya meni bezovta qilgan payt, o'shancha ovozim ham g'alati i ko'zlarim ham shishgan, bunga ahamiyat bermaysizlar. Xullas, sizlarni navbatdagi oilaviy vlogimizga ko'rishga taklif etib qolaman. Ko'raman sababi bu yerda har qadamda o'nlab kerak bo'lsa o'zbeklarni uchratsa bo'ladi. Yana aynan okean joylashgan joy bo'lgani uchun juda ham yaxshi ko'raman. Bu yerga kelganda uje ob-havo qanaqadir o'zgaradi. Har qancha quyoshli, har qancha qaynoq issiq bo'lishiga qaramasdan odam salqin okeanning toza havosini his qiladi. Shuning uchun Brightonda juda ham yaxshi ko'raman. Qator to'lasiga joy yo'q, hamma yo'q mashina. Hozir okean sezoni bo'lgani uchun hamma cho'milgani, tim bo'lib dam olish kuni oilaviy bolalar bilan
Moshinada kelishadi. O'shanchun joy topish qiyin. Endi joy topsak, okeanda atrofida hali joy topish ham qiyin. Chunki dam olish kuni bo'lgani uchun odamlar juda ham ko'p. Mana men bir qiz. Yura qo'y monoxon. Okeanda oldidan o'tgan yil avvalgi yil videolar chiqarganman. O'sha videolarda ko'rgan bo'lsalar, oralaringizda kimdir biladi, bu haqda o'sha gapirganman. Mana qum ustiga mana bunaqa qilib spetsialni kolyaskalarda, aravachalarda kiradigan odamlarga qulay bo'lishi uchun daroshka to'shalgan. Aynan menga o'xshagan yosh bolasi bilan keladigan onalar bu yerga vaqtida kattalar ham har xil aravachalar bilan kirishadi, sababi o'zi bilan yeguliklar olib keladi, daje xolodilnikchalar olib keladi, balonni va xolodilniklar o'sha balonni mana shu yo'lakni ustida yurg'izib olib kirishadi. Yaqinda ham dugonam bilan kelib, okeanda maza qilib maroqli xordiq chiqargandik, no videoga olmadim, kanalga qo'ymadim, sababi odam kelgandan keyin o'zi bemalol maza qilib aylangisi keladi. Video bilan уже ozgina qiyin. To bolaga qarash kerak, to video olish kerak, odam o'zi maza qila olmaydi. Xullas, oralaringizda Instagram akkauntimni kuzatmaydiganlar bo'lsa, bu xonada taklif qilaman. Instagramda har kuni har xil storiyalar joylab boraman. Aynan Amerika hayotiga oid bo'lgan kundalik hayotimni ko'rsatib boraman. Kirib obuna bo'linglar, silkasini ushbu video ostida opisaniyada qoldiraman. Mana yaqinlashdik. Faqat Ilhom akam Imona bilan orqada qolib ketdilar. Biz ham mana, kстати, o'zimiz bilan faqircha Imonaxonga qum o'ynagani lapatkacha olib kelib olganmiz. Shunaqa gaplar. Muqaddas chig'anoqlar bor yo'lda. Kuzda juda ham ko'p chig'anoqlar chiqadi. Voy, mana bu qizchani qaranglar, chig'anoq yo'q. Imona, kim yo'q? Endi shu yana qizga boramiz. Ke, mana bu qizchaga boramiz. Da, jonim. Onani qaranglar, suv yaqinlashsa qochib ketadi. Yur, toy toshqa, da, toy toshqiga. Toy tosh, da, yur, yur. Ye! Voy, qanaqa sovuq suv. Oranjovi kiyimdagi kiyim deyman shu bolalar. Xullas, mana mana shu bolalar. Men bu okeanda cho'milayotgan odamlarni nazorat qilib o'tiradi. Mabodo kimdir cho'ksa, bular qutqaradi. Qutqaruvchi bular. Buni qaranglar, men bu toshlarni ko'tarib, sport bilan shug'ullanib, o'zlarini chiqtirishyapti. Bularni joyi mana mana bu yoqda. Mana shu tepalikda zo'ntin tagida o'tirib, odamlarni kuzatib o'tiradi. Bunaqa ishda qiz bolalar ham ishlashadi. Bular soatiga qancha duran pul olishadi. Mana qaranglar, sport bilan shug'ullanib, o'zlarini chiniqtirishyapti. TikTokda bitta video chiqargandim, bitta odam cho'kib ketganda bularni qutqargan lavhalarini tushirib olgandim.
Bu xonada TikTok'imni ham eslatmoqchiman. Agar oralaringizda TikTok ishlatadiganlar bo'lsa, u yerda ham Aisha Vlogsman qidirib ko'ringlar. U yerda ham har xil YouTube kanalimda va Instagram sahifamda yo'q bo'lgan videolarni chiqarib turaman. Mamna qaqilib, turizm samolyoti reklama o'tadi. Tepadan odamlar tomosha qiladi. Uni qaranglar. Bu yerdan qanaqa yirik katta samolyot o'tadi. Ammo COVID pandemiyasidan keyin samolyotni ko'rish ham toza aniq bo'lib qoldi. Endi yo'lga qo'yildi. Kel qizim, kel ketamiz, tamam. Bu yerda Aisha deb ismim yozilgan. Xullas, mana shunaqa qilib, maza qilib dam oldik. Qayerda cho'milgan lahfalarimizni qo'ymayman. Esdalikka o'zimiz oilaviy tushgan rasmlarimizni ham qo'ymayman. Shuning bilan bugungi videoga qo'yasizmi? You get ready in the dark or something? Cuz you look like a beautiful nightmare. You break it, you bought it. I miss you.